Ha, o'g'lim. A, dada. Da, ovqatni yeyman. Ovqat-a? Uyg'ongan ekan. Metingni olib kel. Maktabga ketasan. A, dada, maktab. Voy, shu maktab yoqmayapti. Bugun maktab bormay, shu maktab jonimga tegib ketdi, dada. Bormaymanmi maktabga, dada? Borasan, nimaga bormaysan? Voy. Eh, nimaga bunchalar yomon? Maktab umuman yoqmaydi menga. Akalar, sizgalarchi? Maktab, shu maktab yo'qami? Da, yoqmaydi. Oh. Suv sovuq ekan. Do go. Hamma salom do'stlar, bugun sizlar bilan men B Davay o'yinni boshladik. Ya'ni maktabga boramiz. Mana bu yangi qurildi. Unda ketdi. Ikkinchi qism maktab, ikkinchi qism. Men 10 ta like bo'lsa, maktabni ikkinchi qismini olaman dedim. Ammo 9 ta qilibsizlar. Mayli dedim. Shu uchun davay like'lar bosamiz. Doimo maktabga keldim, mani zerikarli maktab. Yangilanib ketibdimi? O'sha kanikulda yangilanib ketdi-yu maktab. Da, yangilanib ketdi. Assalomu alaykum, ustoz. Kirishga mumkinmi? Kir. Bu yoqqa o'tirma, xonagacha. Oho, ikkinchi xona ekanmi? Oy, zo'r-ku. Da, mana bunday qilamiz. Chuq ochamiz. To'xtanglar. Bu bizni xonamiz qilib 4B sinf. 4A sinf. Okalar, 4A sinfga o'tsammikan, 4B sinfga o'tsammikan? Akalar, qaranglar. Agar B ga o'tsin desanglar, obuna bo'lasizlar. A ga o'tsin desanglar, like bosasizlar. Bo'ladimi? Kommentga yozib yuringlar. Yoki B yoki A. Shu uchun men B ga o'tsamki, agam vaqtinchalikka B ga o'tirib turay. Da, B ga o'tirib turaman vaqtinchalikka. Kommentga yozganlaringdan keyin o'sha sinfga o'tiraman. Assalomu alaykum, ustoz. Tur joyda, chiq doskaga. Ha, ustoz. Sen nima so'roqsiz kelib o'tirib olding? Nima urasan, ahmoq? Ay, oh. Nega? Uras, ustoz bo'ldi, boshqa qilmayman. Chiqib kel sinfdan. Keting, yo'qoling. A sinf yaxshi edi. Maktabdan ham haydaldim akalar. Voy. Eh, akalar. Shu 5 sinf bilan chiqisholmadim-da. Portlab ketsin mana shu maktab. Dadam borib aytaman, dadam o'zi hal qilib keladi, menga qizig'i yo'q. Da, dadamni o'zi hal qilib kelishi kerak. To'xta, dadamni oldiga hozir boradigan bo'lsam, meni urishib beradi o'zingni bo'yin deb. Mani bu uyga hech kim kirmaydi. Sotib ketganmi? Bitta birov qurdi shuni, ketdi keyin. Bu uyga hech kim kirmayapti. Qani? Ko'raylik qani biz kirib, dadam bo'lmasa bilib qo'la qo'rqyapman bu uyga kirishga yo'q. Birovni uyiga so'roqsiz kirmayman. Ammo kirishim shart. Dadam ko'rib qolsa, tog'amni ko'rsatadi. Tog'am uradi. Sodiq, nima bor? Desam, voy, shuncha pul. Buncha pulga 100 kun PlayStation bepul qilib taylaydi. Buncha pulga 100 kun. Yo'q, 1000 kun, cheksiz kunga PlayStation bo'ladi bu pulga. Qo'y, lekin birovnikiga tegmayman. Birovnikiga tegish zararli. Ikkinchi qism bu, akalar. Da bugun birinchi qismda maktab uchun kanikulga chiqib ketuvdi. Chiquvdim. Keyin bu maktab ikkinchi qavat qurilganini man qayerdan bilibman? Ketdi, domladan uzr so'raymiz. Uzr so'rab nima qilaman dash? A sinfga o'taman. Nima? Chin, A sinfga o'taman. Ye. Bu musur maktab menga yoqmadi. To'xta. Ha, nima deysiz, ustoz? Sen boya nima yugurib chiqib ketding? Ay, ay, bitta. Oy. Sen oldin o'qituvdim, endi yomon bo'lib qoldimmi? Ustoz, kechiring, boshqa takrorlamay bo'pti. U ustoz, oldin bilasizlarmi, man o'qituvchi sinfga bilasizlarmi, mana birinchi qismda o'qituvdiku, bilasizlarmi? Da B sinf uncha yo'q, manga endi A sinfga o'taman. Keyin agar mana shu videoga 40 ta like bo'lsa, man ustoz man 40 ta like bo'lsa mana shu videoga Voy, mahkana. Voy, gapim bo'lib qo'ysin. Ha, ustoz. Sen nimaga gapirib o'tiribsan mani oldimga kelib, qo'rqmasdan? Mana menga. Agar ikkinchi yana shunday qilgin, o'zingdan ko'r. Ustoz, man shu sinfga qo'shilmoqchi edim. Joy yo'q. Orqaga o'tir. Voy. Короче, mana shu video 30 ta like bo'lsa, da haqiqiy Minecraft o'ynaymiz. Qishloqi bilan deb qishloqi bilan o'ynamaymiz. Lekin Minecraftda man chet yozishni o'rgataman masalaga. Minecraftda haqiqiy ham Telegram kanalim bilasizlar, ana shunga ana omad bu. Ana bilasizlar, Fayzjon bilan nima edi? Zaykboy, ha, Zaykboyning ana mobga aylanish modlarini o'zim sizlarga ko'rsatib beraman. Da Zaykboyda obunachilari ham bordir meni obunachilarim ichida. Da ustoz. Voy, sen oxirgi birdan keyin chiq doskaga. Ha, ustoz. Sani bilimingni tekshirib ko'raman. Xo'p, ustoz, mayli. Yorib qo'yaman, ayting. 6 kere 7. Ustoz, buni hamma bilmaydi. 9 kere 10. Uni hamma biladi, ustoz. 20 emas 10 emas 90. Hazillashib aytaman, 90 da ustoz. 9 kere 8. 82. Nima? To'g'rimi? To'g'rimi deyman? Sen 9 kere 8. Hozir kelishlar olayman. Kallam shu bitta. Ustoz, shuni keyin ayting. Hozir 9 kere 9 kere 8 mi? 72. 9 kere 9. Nechi akalar, nechi? 9 kere 9 mi? Tavakkal 81. To'g'ri. Uy. Ko'rdinglarmi? Ongsiz miyasizlar. Nima dedi u bolalari? Senga og'ir bo'lmaymigan, joyiga bor o'tir. 5 baho emas, 4 baho senga. 5 u 4. Ikkita boqolim. 5 bilan 4. Vallahi sizlar ham o'yinlarga. Bo'pti. Oho, kechmagan ekanman. Bu maktabdan to'xtanglar, boshqa bitim chiqmayapti-ku. Voy, nima chiqib ketdik? Siz o'z ketishlaringiz mumkin dedingiz, dedingiz-ku. Men просто bir o'yin o'ynayapmiz. Shunga ketishlari mumkin dedim, ahmoq. Voy. Ustoz, dadam aytdi, bir joy ketayotgandingiz, javob berib yuboring shunga. Maylimi? Mayli. Ertalabki javob bermayman. Erta javob so'ramayman-ku. Bo'pti, ustoz. Kech bo'lib ketdi. Uy, uyaldik. PlayStation xonaga kiramizmi? Afsuski, kech bo'lib ketdi. Voy, блин. Maktab yomon ekan, kechgacha olib qoldi. O'qimagandan keyin olib qoladi. Yugurish kerak hozir, zombi kallalar momamni to'g'ridan ko'rsa. Да, yugurish kerak. Да, bo'la qol. Nimaga kechganlik? Shunchaki maktabda qolib ketdim. Kechikish kerak. Kechikasang tayoq yeysan. Voy, mayli dada, kechiring, boshqa takrorlamay. Men uxlayman, akalar. Ertalab ham bolalar ovqat yeyman, shu bilan maktabga ketaman. Maktabga ketaman ovqat yeb. Bo'pti dada, maktab. Akalar, lekin mana shu uy menga qandaydir g'alati. Mana shu uy menga uncha yoqmayapti. Qandaydir bu mani uyimga o'xshaydi. Men mana shu uyga yashab qolishni xohlayman. 3 yildan beri bu egasi kelmayapti. Mana pishani qaranglar. Men bitta olay, bittagina oldim akalar, endi bittagina oldim. Bu degani PlayStationcha 100 kun o'ynatadi degani buni bittasiga. Demak, bariga bo'lsa cheksiz kun o'ynatadi. Demak, men buni PlayStationchiga beraman. Va mazza qilib PlayStation kirib o'ynab o'tiraman. Darsga kirmayman, kerak emas menga dars. Kirib qolishim mumkin bir xil payti. Ustozim dadamga chiqishi mumkin. Dadam keyin meni uradi, akalar. Da PlayStationchiga berib qo'yamiz. PlayStationchi. Meng 100 kun o'ynatasiz endi. Qo'y, bu pulni qayerdan oldik? Ishingiz bo'lmasa yo'q bilan. Mayli, 100 kun o'ynataman. Kerak bo'lsa bir kun qo'shib, bir o'zi bir kun o'ynaysan. Akalar, mazza. Da o'ynaymiz endi. Voy, man qayerdaman? Aytgancha PlayStationda 24 soat o'ynabman. Darsga kirishim kerak. 24 soat. Qaraylik qancha soatga. 2 soat o'ynabman. Demak, bu degani 3 soat qoldi maktab. Nimaga kechikding? Hozirgi. Ustoz, endi siz mani domlamasizku, bo'pti. Manga. Ustoz, uzr, lekin kechikib. O'g'limga. Chiqib ket darsdan. Voy. Voy. Okalar, bu maktab menga yoqma, B sinfmi, A sinfmi? Короче, kommentga yozib qolinglar, qaysi sinfga o'tishim kerakligini. Давай, давай. Ustoz ko'rmayapti. Давай, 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 давай. Okalar, bugungi video shundan iborat. Video qo'mizga like bosmanglar. 3-qism chiqadi albatta.